Assalomu alaykum. Elektronika bo'yicha yana navbatdagi darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimizda bitta tranzistor bilan ishlayotgan oddiy va qiziqarli datchikimizni ishlash prinsipini ko'rib chiqamiz. Mana o'sha tranzistordan yasalgan. Qo'yib olaylik buni. Yozib qo'yaylik datchik. Bizga ma'lumki, har bitta odamda ham o'zining qarshiligi bor. Bu qarshilik hamma odamda har xil bir necha million bo'lishi mumkin. Ya'ni bizi qo'limiz ham odatda o'sha qarshilik vazifasini bajarib beradi. Keling hozir sxemasini chizaylik. O'sha sxemaga qarab turib, birinchi nimasini tushuntirib beraman. Ya'ni svetodiodimizni chizamiz. Qarshiligimiz. Qarshiligimizdan keyin tranzistorimizga kelyapti. Tranzistorimiz NPN tipdagi. Endi tranzistorimiz kollektor tomonini ta'minlash manbayiga ulaymiz. Ta'minlash manbayimiz 9 volt. Yana boshqariladigan tomonimiz zanjir bo'ldi. 9 volt plusimiz bu tomonda. Endi tranzistorimiz ishlashi uchun biz bazamizga to'p berishimiz kerak. Bazamizga alohida ta'minlash manbayi nima qilmaymiz? Odatda tranzistorlarimiz boshqariluvchi tomoni boshqa ta'minlash manbayi, o'sha ikkalasi ikkita ta'minlash manbayiga ulanadi. Lekin ko'p sxemalarimizda o'sha bitta ta'minlash manbayi bilan ham o'sha bazasini boshqarsak bo'laveradi. Demak, shu 9 voltli nimamizdan bazani boshqargani olamiz. Plusimiz keldi. Endi boshqariluvchi nimamizni bazaga ulab qo'yamiz. Tokimizda. Nima sxema? Sxema bu bazamiz, kollektorimiz, emitterimiz, tranzistorimiz. Endi kattaliklarni yozib qo'yib, svetodiodimiz, svetodiodimiz modelini yozmasam ham bo'laveradi, boringki 2 3 4 voltda nima ishlaveradi, svet nimamiz. Qarshiligimiz R1. R1imiz 110. Tranzistorimiz men hozir olgan tranzistorim, ya'ni VT'miz C18 15. Yoki buni sxemasini olgan nimamda o'zi boshqa tranzistor yozilgan. Keyin 3904 tranzistor olingan. Umuman kam quvvatli bunaqa tranzistor olib turib, tipi NPN tipdagi bo'lsa bo'laveradi. Chunki sxemamiz juda ham oddiy, kuyib ketadigan narsamiz yo'q. Nimaga desak, bu yerda qo'limizda qarshiligi juda ham yuqori. Qarshilik vazifasini qo'lni qo'yib turib, zanjirimiz ulagan taqdirimizda ham bir necha megaohm bazamizga ozgina tok beradi xolos. Ya'ni kollektordan emitterga juda ham oz tok o'tadi. Shuning uchun tranzistorimizni kuyib ketish nimasi xavfi yo'q. Shuning uchun istalgan NPN tipdagi bunaqa kichkina kam quvvatli tranzistor olsak bo'laveradi. Endi sxemani yozib qo'ydik. Ta'minlash manbayimiz 9 voltligini bildik. Tranzistor yumalag'ini chizmadim. Chizsa ham bo'laveradi, chizmasa ham bo'laveradi. Yana o'sha bizni sensorimiz, ya'ni datchigimiz. Endi bu datchikning o'rnida boshqa nima ham bo'lishi mumkin. Masalan, temperaturani o'lchaydigan bo'lishi mumkin yoki boshqa fizik kattalikni o'lchaydigan istalgan narsani qo'yib qo'yishimiz mumkin. Hozir masalan, temperaturani ham shu qarshilik bilan o'lchaydi. Bilsak, masalan, sanoat sohasida ham, maishiy texnikamizda ham, boshqa joyda ham hamma narsani qarshilik bilan o'z temperaturasini o'lchab qo'yaveradi. Ya'ni uni qiziganda, qarshiligimiz qiziganda temperaturasi o'zgaradi. Shuning uchun yoki boshqa fizik kattalik bo'lsin, mana chuqurlashmaylik. Chiqib, shu yerga qarshilik qo'ysak, zanjirimiz ishlash kerak. Ya'ni hozir mana sxemani ishlashini tushuntirib beraman. Sxemamiz 9 voltli ta'minlash manbayiga ulangan. Mana plusimiz keldi. Plusimiz kelgandan keyin
svetodiodimizdan o'tyapti. Uni chegaralovchi qarshiligi turibdi. Chegaralovchi qarshiligidan ham o'tdi. Va bu kollektori kelib turibdi tranzistorda. Plyusimiz shu yerga kelib turibdi. Endi minusimiz bu tomondan keldi, emitterda turibdi. Lekin bu kollektor emitter ochiq emas, tranzistor ishlagan yo'q hozir. Qachonki, chunki bu ishlashi uchun, bu yerdan tokimiz oqib o'tishi uchun bazaga tok berishimiz kerak-da. Ya'ni bazani ochadigan tok berishimiz kerak. Bazani ochadigan tok bergani plyusimiz kelyapti yu manetga, bu yerda uzilib qolyapti. Ya'ni bu tomonga o'tgani yo'q. Shuning uchun bu yerga bir narsani ulaydigan bo'lsak, keyin bu yerdan pitaniyamiz keladi-da. Ya'ni ta'minlash manbayimiz transistorda ochadi, svetodiodimiz yonadi. Ana nimani ishlashini tushuntirib berdim. Endi hozirgi bizni sxemamizda o'sha magnitli ulaydigan qarshiligimizni o'rnida bizni qo'limiz shu qarshilikni vazifasini bajarib beradi. Sxemamizni ishlatib ko'ramiz. Mana o'sha sxemani yig'ilgan ko'rinishi tranzistorimiz, qarshiligimiz, svetodiodimiz. Qarshiligimizni ikkita qarshilikdan qo'yib oldim. Nimaga desangiz, menda 220 ohmli ekan qarshiligim, ikkitasini paralel ulab turib 110 ohm qarshilik qilib oldim. O'sha tranzistorimiz, svetodiodimiz. Xolasi bunaqa 9 voltli kronaga ulatgan bo'lavoradi. Men uni ta'minlash manbayiga uladim. Birinchi sinab ko'rish uchun past kuchlanish bilan, chunki ulagandan keyin transistor ushlab ko'rishingiz kerak, qiziyaptimi, qizimayaptimi tekshirgani. Demak, ulab ko'rsataman. Sakkizu to'rt volt. Ko'taramiz 9 voltga. Ana 9 volt bo'ldi. Endi qo'limiz bilan teginib ko'raman. Svetodiodimiz mana yonyapti. Nimani o'chirib ko'ray? Chiroqni. Ko'rinadi. Mana svetodiodimiz yonyapti. Transistorimiz qizigan yo'q. Yana bitta narsa, mana bu svetodiodimizni yonishi, masalan, odamni qo'lini qarshiligi har xil o'zgarib turadi dedi-yu, doimiy qarshilik emas. Mana sal teginsa ozroq yonadi, mana. Bunda turgan bo'lsa. Qanchalik siz qattiqroq tegingan sari, mana qattiqroq teginsangiz yorug'roq yonadi. Sal teginsangiz ozroq yonadi. Buni ham hozir sxemada tushuntirib beraman. Endi qo'limni namlab turib, nima qilay? Teginib ko'raman. Namlab turib teginsam, mana ko'proq yonishni boshlayapti. Mana o'sha oddiy bitta transistor bilan ishlaydigan sensorimizni ko'rib chiqdik. Bo'ldi, sxemani olib qo'yaveray. Yana bitta narsa, bu hozir hech qachon qo'limizni o'rniga boshqa, masalan, simni ulab turib yoki qarshiga qo'yib turib nima qilib bo'lmaydi. Nimaga deydigan bo'lsa, agar hozir biz simni ikkala sensorni bir-biriga tekkizib turib yoqamiz deydigan bo'lsak, tranzistorimiz kuyib ketadi. Chunki tranzistorimizni bazasiga biz to'g'ridan to'g'ri 9 volt berib qo'yyapmiz. Straza o'rnida tranzistorimiz kuyib ketadi. Biz qo'limizda qarshilik baland bo'lganligi uchun yoki judayam oz tok berilyapti. Shuning uchun kollektordan bazaga judayam oz tok o'tyapti. Chunki mana yonishidan ham bildik, zo'rg'a zo'rg'a yonyapti. Chunki tranzistor judayam oz ochilyapti. Tranzistorga qanchalik ko'p tok bersa, kollektor emitterdan shunchalik tok ko'p oqib o'tadi. Bizda o'sha zo'rg'a yonyapti, demak zo'rg'a zo'rg'a ochilyapti tranzistor. Ya'ni qarshiligimiz ozaytirganimiz sari svetodiodimiz yana ham yorug' bo'lib yonyapti. Mana oddiy sxemani ko'rib chiqdik. Ya'ni to'rtta elementdan iborat. Ya'ni svetodiodimiz, rezistorimiz, tranzistorimiz va ta'minlash manbayi. Juda ham oddiy mana bitta sensorda ko'rib chiqdik. Rahmat, sog' bo'linglar. Siz bilan keyingi darslarimizni ham kuzatib boring.